Shoira Zulfiya xonim haqida ochiqlanmagan ma'lumotlar. U xalqaro mukofotni qaysi she'ri uchun qo'lga kiritgan edi? Internetga 18 plus kontentlarni joylayotganlar javobgarlikka tortiladimi? Alisher Qodirov taklif berdi. Bugun markaziy studiyada batafsil. Assalomu alaykum. Mening yurtim telekanalida markaziy studiya informatsion shousi va biz yana efirdamiz. Assalomu alaykum. Kunning eng muhim voqea hodisalariga batafsil to'xtalamiz hozir. Prezident Shavkat Mirziyoyevning Xorazm viloyatiga tashrifi doirasida Urganch shahrida viloyatni rivojlantirish bo'yicha yaqin istiqbolga mo'ljallangan vazifalar muhokamasiga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazildi. Unda hududni har tomonlama rivojlantirishga oid rejalar aytildi va xorazmlik faollar bilan muloqot qilindi. Batafsil muxbirimiz Umida Olimova lavhasida. Prezident Xorazmning asosiy drayveridan biri bo'lgan turizmni rivojlantirish bo'yicha 3 yillik dastur qabul qilinishini aytdi. Turizmni qo'llab-quvvatlash jamg'armasining tushumi 3 yil davomida Xorazmni o'zida qoldiriladi. Sayyohlarga 1 yil davomida cheklovsiz Xorazmga kirish uchun O'zbekiston mening ikkinchi uyim viza tizimi joriy qilinadi. Shu bilan birga qator tumanlarda mehmonxonalar yetishmasligi qayd etildi. Endilikda mehmonxona va dam olish maskanlarini qurish, mavjud o'rinlarni ko'paytirish uchun 7 yilga 2 yillik imtiyozli davr bilan 18% stavkada kredit beriladi. Xorazm viloyati kechagi Xorazm viloyati emas, yoshlari ham kechagi emas, nuroniylari ham niyatlari bir qandaydir baland, duolari ijobat bo'layapti. Bitta narsa qissa bo'lar ekan degan ibora paydo bo'lgan. Ana shu bo'lish nuqtai nazardan albatta hayotda qancha chuqurroq kirsak, shuncha muammolarni bilayapmiz. Qancha masalalar yechishini ko'ndalang qo'ysak, yana yechimi oldimizda to'ndalang turgan masalalar o'zimizga yaqqol ko'rinib turibdi. Nima uchun bu navbatdan tashqari men kelyapman Xorazmga? Yangi-yangi maralar olishimiz kerak. Nimaga desangiz, zamon shuni talab qilyapti. Yoshlar shuni talab qilyapti, xalqimiz shuni talab qilyapti. Davlatimiz rahbari har qarich yerni, har tomchi suvni yuqori hosilga aylantirish yo'lidan borish shartligini, buni xorazmliklar hammadan ko'ra yaxshi tushunishini ta'kidladi. Mutasaddilarga xorijiy davlatlardan sho'r tuproqqa chidamli paxta navlarini olib kelib, Xorazm sharoitida yetishtirishni tashkil qilish topshirildi. Aholi, ayniqsa yoshlarga yerlarni auksion orqali bo'lib berish amaliyoti Xorazmda ham davom ettiriladi. Mutasaddilarga shu tartibda har bir tumanda 100 gektardan yerni bo'lib berish topshirildi. Mana shu prezidentimiz kelsa, Xorazmga yangi-yangi tashabbuslar keladi. Yangi-yangi loyihalar keladi, yangi-yangi mablag'lar keladi. Tadbirkorlarga imtiyozlar aytdi bu. Soliq bo'yicha ham, kredit bo'yicha ham imtiyozlar aytdi. Bulardan foydalanish kerak. Ha, eski bir ibora bor, ishlamagan ishlamaydi degan. İşleme yatıp osmona qarab bir degan yuzdan hech narsa bermaydi. Prezident yig'ilishda viloyatda chorvachilik, parrandachilik va baliqchilikni rivojlantirishga to'xtalib o'tdi. Xonadonlarda chorva naslini yaxshilash, sutni qayta ishlash, parranda go'shti ishlab chiqarish bo'yicha loyihalarni ko'paytirish muhimligi qayd etildi. Katta vazifalar qo'ydi oldimizga, lekin shu vazifalarning yechimini o'zlari topib berib, qanday qilish kerakligini katta mablag'lar ajratdi. Xorazm 2-3 yıldan keyin 5 yıl emas, xudo xolasa yangi qiyofadagi Xorazm bo'ladi. Mana ta'lim sohasini qarasangiz, men o'zim Gurgan tumanidagi 5-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi direktoriman. Hozir ham ishlab yuribman. 60 yillik pedagogik faoliyatim davrida ta'lim sohasiga bo'lgan jonkuyarlik bilan, mehr bilan bo'lgan bunday kuchli e'tiborni ilk bor his qilyapman. Vatanimizda mana shunday yangi o'zgarishlar bo'layotgan paytda kichik avlodni, yoshlarni vatanimizga munosib shaxslar qilib tarbiyalashga munosib hissa qo'shayotganimdan quvonaman. Shuningdek, davlatimiz rahbari Xorazmda uy-joy va mahalla infratuzilmasini yaxshilashga alohida e'tibor qaratish lozimligini aytdi. Joriy yilda 119 ta ko'p qavatli uy qurib, 3,5 mingta oilani yashash sharoitini yaxshilash rejalashtirilgan. Davlatimiz rahbari mutasaddilarga Xiva shahri, Shovot va Xazorasbni urbanizatsiya bo'yicha namunali hududga aylantirish choralarini ko'rishni topshirdi. Umuman olganda, bugun Xorazm viloyati uchun rejalar katta olindi. Umid Olimova, Asirbek Olimov, Dilshod Soatov, Markaziy studiya. Avvalgi dasturlarimizda davlatimiz rahbari Amudaryoda qurilgan yangi ko'prik ochilish marosimida ishtirok etgani haqida xabar bergandik. Shundan so'ng o'tkazilgan faollar bilan bo'lgan muloqotda O'zbekiston xalq shoiri, yozuvchilar uyushmasi raisi Sirojiddin Said mavzuga doir she'r bilan chiqish qildi. Qani shoir, zamon yukin sen ham endi orqala
Zamanından bir kadem hem kalmazla arkada. Keçe kündüz tının bilmez. Zor şiddet güldürası. Bedar buldur, bedar buldur, bedar zaman deryası. Bir yan Xorazm eriyu, bir taman Karakalpak. 3000 yıllık manzil göya. O kırgak ta bu kırgak. Okuz derya, amu derya, ceyhun derya, can derya. Kadım ilge uzindirsen, kadım şarafşan derya. Ziddiyetge tolu dünya, nizalarge dahridun. Yarım dünya bağrı, kan o yarım dünya cigarhun. Bizning maksat ezgulikdir, toldur geyimiz kemini. Kuş müjdeler komsun deyimiz, bütün ruhi zeminini. Elinin her tan, elinin arzu armalları yana bir bar uyurulmuş. Amu derya uzra, yangi köprü kurulmuş. Dilimizde, tilimizde fahru gurur şükranı. Hayyahuy deyip, Xorazmga tamam bo'ldik ravona. Toshkent viloyati hokimi Zoir Mirzayev 27 fevral kuni o'tkazilgan yig'ilishda agarda qaysir maktab telefondan voz kechsa, o'quvchilar va o'qituvchilar telefondan foydalanmasa, ana shu maktabga 300 million so'm berishni aytgandi. Endi bu tashabbus qanchalik o'z natijasini berishini vaqt ko'rsatadi. O'zi shundoq ham Vazirlar Mahkamasining ta'lim muassasalarida telefondan foydalanmasligi to'g'risidagi qarori bor, lekin shunda ham ana shu qaror ijrosi ta'minlanyapti deya olmaymiz to'lig'icha, to'g'rimi? Siz ko'rayotgan holatlar o'quvchilar tomonidan tasvirga olingan. Bundan ko'rinib turibdiki, ular maktabda bemalol telefondan foydalanishyapti. Vazirlar Mahkamasining 2012 yil 21 maydagi ta'lim muassasalarida mobil telefondan foydalanishni tartibga solish chora-tadbirlari to'g'risida 139 sonli qaroriga muvofiq maktabga kirib kelishda har bir o'quvchi, xodim va boshqa shaxslar o'z telefonini ovozsiz qilishi, dars yoki tadbir vaqtida uni o'chirib qo'yish shart ekanligi belgilab qo'yilgan. Ammo shu kungacha ushbu qaror ijrosi ta'minlanganini ko'rmadik. Ogohlantirish berish jarayonlarida ham e'tirozlarga sabab bo'lardi, chunki bolani huquqini poymol qilyapsiz, bu o'zini shaxsiy mulki degan masalalar bo'lardi. Bizanikilar hali kichkina telefon olib berganmiz, chunki xorcha narsalarga kirmasligi uchun. Endi darsdan foydalanish uchun. Kerak bo'lgan nimalarni qidirishadi, faqat uyda qoladi, maktabga borishmaydi. Yo'q, biz olib bermaganmiz. Yo'q, maktabda topshiradi, keyin darsi tugagandan keyin beradi. Maktablarda o'quvchilar uyali aloqa vositalaridan foydalanishni tartibga solish masalasida Maktabgacha va maktab ta'lim vazirligining 2023 yil 31 avgustdagi nizomida belgilangandi. U natija beryaptimi? Xavfsizligini ta'minlagan holda qulflanadigan o'sha maxsus qutilarda joylash masalasi qo'yilgan edi. Ushbu buyruq ijrosini ta'minlash bo'yicha mana bugungi kunda Yunusobod tumanida 44 umumta'lim maktablarimiz faoliyat ko'rsatib, unda 63 mingdan ziyod farzandlarimizga tahsil oladi. 44 umumta'lim maktabimizda alohida qulflanadigan quti to'liq oxirigacha hammasi 100% deb ayta olmaymiz, lekin har bitta maktabda markazlashgan holda yig'ish uchun konteynerlar o'sha maktab ichki imkoniyatidan chiqqan holda yig'ib qo'yish jarayonlari tashkil etilgan. Har doim shunaqa yig'ib olishadimi faqat? Har doim emas. Agar sinfda o'ynab tursa, yig'ib olishadi. Masalan, telefonni nimalarda ishlatasan? Dars qilish. Hozir lekin dars qilmayapsan. Dars deganing uchun azgina o'ynab o'tirdik. Oxirgi marta Google'dan nima poisk qilib berdingiz, nima izlab ko'rdingiz? Bo'l, ashulalar bo'l bosh. Uydagilar tekshirib turadi telefonni. Uyga kelganda adam tekshiradi. Sizga nechi? Mani oyim tekshiradi. Ma'lumotlarga qaraganda o'quvchilar telefondan ortiqcha foydalanishi, dars vaqtida uyali aloqa vositalarini ishlatishi, darsdan chalg'ishiga, fikri bo'linishiga sabab bo'ladi. O'qituvchilar ham bolaga telefon berishga qarshi emas. Bu borada ota-onalar ham mas'uliyatli bo'lishib, farzandi maktab hududida uni o'chirib qo'yish kerakligini ta'kidlashi lozim. Buxoro shahrining Alpomish ko'chasida joylashgan avtomobil ehtiyot qismlarini sotishga mo'ljallangan shoxobcha hamda mebel sotishga mo'ljallangan do'kon ushbu holat natijasida zarar ko'rdi. Do'kon yetilasida gaz havo aralashmasining chaqnashi sabab bo'lgani taxmin qilinmoqda. Oqibatda birinchi qavatning beton plitalari qulab tushgan. Berilgan ma'lumotlarga qaraganda ushbu hodisa natijasida bir nafar fuqaro vafot etdi va bir nafar fuqaro og'ir tan jarohati oldi. Sodir bo'lgan hodisaga asosiy sabab chaqnash deb aytilmoqda. Shu bilan birgalikda ushbu holat hozirgi kunda bartaraf etilmoqda va uning atrofidagi do'konlar ham hozirda ish faoliyatida emas. Voqea joyiga viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasidan 7 yong'in qutqaruv avtoekipajlari jalb etilgan bo'lib, shuningdek ichki ishlar boshqarmalari, prokuratura, hudud gaz ta'minoti va sog'liq saqlash boshqarmalardan jami 8 ta texnikalar jalb qilingan. Binoda chaqnash oqibatida yong'in sodir bo'lmagan. Hozirda esa hodisa yuzasidan tergovga qadar surishtiruv ishlari amalga oshirilmoqda.
Bahorning ilk kunida xalq shoirasi Zulfiya xonimning tavallud ayyomini nishonlash an'anaga aylanib ulgurgan. O'zbek she'riyatida mohir qalam sohibasi vafo kuychisi sifatida o'quvchilarning ko'ngildan joy olganini alohida ta'kidlash joiz. Shoiraning 109 yilligini nishonlar ekamiz. Ba'zi ochiqlanmagan ma'lumotlarni va shuningdek qaysi she'ri uchun u xalqaro mukofotga sazovor bo'lgani haqida bilib olishimiz mumkin. Shoira ikki tuzumda yashadi. Ham sho'ro davrida adabiyotida, ham mustaqillik davrida faoliyat olib bordi, ijod qildi. Hamid Olimjondan erta beva qolgan bo'lsa-da, lekin har ikki tuzum Zulfiyani ardoqladi. Qaydir chamanni boy, jozib nafasi. Kimning fikri o'tkir, teran bo'kira. Bu gurung shoirlar musobaqasi. Sharq she'riy chamani bu mushoira. Shoirlarning go'zal davrasini ifodalagan ushbu she'r shoiraga xalqaro mukofotni qo'lga kiritishiga sabab bo'lgan. Osiyo va Afrika shoirlar bilan birgalikda delegatsiyada qatnashadi. Juda eng asosiy ishtirokchi bo'ladi. Tinchlik g'oyasini, vatanparvarlik g'oyasini ilgari surib chiqadi va shu paytlarda bu mushoira degan she'r yozadi. Mushoira she'ri uchun olgan o'sha mukofotlar, Javohirlar Nehru mukofoti. Sho'ro davri o'z zulmini o'tkazar ekan, Isroiliflar oilasiga tegishli muhim ma'lumotlarni yashirishga majbur bo'ladi. Zulfiya oilada bittagina qiz bo'lgan, buni 4ta 5ta akasi bo'lgan. Shuni katta akasi, eng katta akasi qatog'onga uchragan. Lekin bu oila o'zini shu akasining xalq dushmani sifatida, shu tamg'a bilan repressiyaga uchraganini yashirgan va bu sho'ro davri adabiyoti tarixida ham bu ma'lumotlar berilmagan. Xalq suygan shoiraning ijodi doimo qadrlangan, siylangan. Uning she'rlari qo'lma-qo'l bo'lib o'qilgan. Ijodkordagi muhabbat, ayriliq, hijron motivlari shu qadar go'zal ifodalanganki, o'quvchida Zulfiyaning ichki hissiyotlarini anglashi qiyin kechmaydi. Aynan Zulfiya xonim bosh muharrirlik qilgan davrda Saodat jurnalini tirajı juda yuqori bo'lgan. Butun bir respublikada har bitta xonadonga kirib borgan jurnal bo'lgan. Xalq suygan shoiraning hayoti va ijodiyoti haqida ko'p va xo'p gapirish mumkin. Iste'dodli shoiraning kasbga muhabbatini, sadoqatini eslatish esa bizning vazifamizdir. Zeroki bu kabi matonat sohibalari har kuni ham dunyoga kelavermaydi. Aziza Bono Quvonchiq va Hojakbar Bahodirov markaziy studiya. O'zbekiston klub ijodiy jamoasi tomonidan o'zbekistonlik brendi ostida hujjatli filmlar tayyorlanayotgandan xabaringiz bo'lsa kerak. Ushbu filmlar mening yurtim telekanalida namoyish etilyapti. Mart oyida tomoshabinlarni O'zbekistonlik Students maxsus loyihasining Amerikada tasvirga olingan epizodlari premyerasi kutmoqda. Filmda Amerika Qo'shma Shtatlarining eng nufuzli universitetlarida tahsil olayotgan o'zbekistonlik iqtidorli talabalar haqida so'z boradi. Ular ushbu ta'lim muassasalariga qanday qilib o'qishga kirish mumkinligi haqida ma'lumot berishgan. Shuningdek, iyun oyida O'zbekiston xalqining yangi qirralarini namoyish etadigan muvaffaqiyatli yurtdoshlarimiz haqidagi Uzbekistan Club jurnalining yangi soni namoyish etiladi. Uning taqdimoti esa bu safar Nyu-Yorkda tashkil etiladigan navbatdagi O'zbekistonlik xalqaro forumi doirasida bo'lib o'tadi. Unda O'zbekistonlik filmining 5-epizodi premyerasi ham o'tkaziladi. Ushbu epizodning ikkala qahramoni ham o'z sohalarida eng yuqori cho'qqilarni zabt etish uchun katta qiyinchiliklarni boshdan kechirgan hamyurtlarimiz hisoblanishadi. Yil oxirida esa tomoshabinlar ijodiy guruhning yaqinda Amerika Qo'shma Shtatlariga qilgan safari chog'ida to'plagan materiallar asosidagi maxsus filmning premyerasini tomosha qilishlari mumkin. Milliy tiklanish demokratik partiyasi rahbari Alisher Qodirov ijtimoiy tarmoqlardagi 18+ mazmundagi kontent egalarini javobgarlikka tortish taklifi bilan chiqdi. Muxbirimiz ana shu taklif asnosida ijtimoiy tarmoqlarning bugungi holatini tahlil qilib ko'rdi. Savol bermoqchiman. Telefoningizda ijtimoiy tarmoqlarga kirib, uni ota-onangiz yoki farzandlaringiz bilan birga tomosha qila olasizmi? Yo'q, yo'q. Hammasi ham yaxshimasdi. Yo'q, men sal hayajonlanaman, to'g'ri, shuncha unaqa ko'rib o'tira olmayman. Yo'q, bo'lmaydi. Bilasiz, so'zsam. Yomon temalar bo'lsa, reski boshqaviga olinadi. Yo'q, oila davrasida emas lekin. Har xil vaziyat bo'lib qolishi mumkin-da uyda. YouTube'dagilarni, ayrimlarni ko'rsa bo'ladi, lekin har doim birgalikda ko'rib bo'lmaydi.
So'rovnomamizda 90% odam yo'q deya javob berdi. Buning sababi esa ijtimoiy tarmoqqa kirishingiz bilan chiqib keladigan kimlarningdir ahmoqona prank videolari, tanasining 30% ini yopib raqsga tushayotgan ayrim blogerlarning harakatlari va 18 yoshdan kattalarni ham yuzini qizartirib yuboradigan behayo kontentlardir. Aynan shu kabi bachkana videolar bilan ijtimoiy tarmoqlarni boyitayotgan qo'shtirnoq ichidagi ijodkorlarni tartibga solish uchun Milliy tiklanish demokratik partiyasi ularni javobgarlikka tortish taklifi bilan chiqmoqda. Mas'ullar bilan birgalikda o'sha 130-moddadagi normani takomillashtirish bo'yicha alohida qonun loyihasini ishlab chiqishni tashabbus qilishmoqda. Yarim yalang'och kiyimda chiqishlari bo'lishi mumkin. TikTok deymizmi, Instagram deymizmi, to'lib ketgan bunaqa narsalar. Qo'shtirnoq ichidagi mana shu hayosizlikni targ'ib qilayotgan blogerlarimizga tegishli choralar ko'riladi. Bugungi kundagi qonunchilik normamizda belgilangan norma orqali bu narsani oldini olib bo'lmayapti. Bugun ijtimoiy tarmoqlar orqali odamlarga taqdim etilayotgan kontentlarning aksarining mazmuni milliylik va insoniylikka emas, yoshlar ongiga yengil-yelpi dunyoqarash shakllanishiga sabab bo'lmoqda. Avvallari g'arb madaniyati deya ataladigan narsalar, masalan, qizlarning kalta kiyim kiyishi, turli xilvat manzillarda yigit-qizlarning bir-biriga juda yaqin o'tirishlari hozirga kelib oddiy holga aylanib borayotgandek. Bular nafaqat yoshlarga zarar, balki davlatning rivojiga zarar. Erta yetilishga olib keladi. Qizlarni yo'ldan chiqishiga, fahsh va zino botqog'iga botishiga, yigitlarni ham xuddi shunday bir jinsiy zo'ravonlik xatti-harakatlarini amalga oshirishiga olib keladi. 4 yoshli bolajonni chaqaloqlik vaqtidan to hozirgi kunga qadar epileptik xurujlar bezovda qilib kelgan, bolajon rivojlanishdan ortda qolgan, shifokorlar esa doimiy ravishda muolajalar olish zarurligini aytishyapti. Bir necha marotaba jarrohlik amaliyotini o'tkazgan bemorga saxovatpeshalarning yordami juda ham zarur. Imkoningiz bo'lsa yordam bering. Bosh miyaga shunt qo'yilgan, 6 marta operatsiya o'tkazgan, bolam operatsiyalardan keyin yurib, gapirib qolgan edi. 1 yoshlarida qizamiq bo'lgan. O'sha qizamiqning hisobiga 2 yildan so'ng panensefalit kasalligi berdi bosh miyaga. Hozirgi kunda Eldorning ahvoli og'irlashib, oyoq-qo'llari harakatdan to'xtagan. Onasining so'zlariga ko'ra, farzandini 2 oydan buyon tinimsiz epileptik xurujlar bezovta qiladi. Shuning uchun ham bemor bolajon har oyda uzluksiz muolaja olib turishi kerak. 6 marotaba o'tkazilgan murakkab amaliyotdan keyin Eldorning o'zi ham tanasi ham toliqqan. Lekin onasi aytganidek, bolajon yana uzoq vaqt mobaynida davolanishi kerak. Ota-onasining moddiy tomondan imkoniyati bo'lsagina u muolajalarni o'z vaqtida olishi mumkin. O'zi kichkina bo'lsa-da jiddiy kasallik bilan kurashayotgan bemor bolajonga siz ham yordam qo'lini uzating. Eldor ham tengdoshlari qatori yana sog'lom hayotga qaytsin. Bangladesh poytaxtida joylashgan restoranda yong'in sodir bo'lgan. Ma'lumotlarga ko'ra, hodisa oqibatida 44 kishi halok bo'lgan, 20 kishi jarohatlangan. Voqea joyidan 70 kishi evakuatsiya qilingan va ana shu voqeaga aslida oshxonadan gaz sizib chiqishi sabab bo'lgan deyilmoqda. Hozir mana shu kabi xorij xabarlariga to'xtalamiz. Dunyo bo'ylab 1 milliarddan ortiq inson ortiqcha vazn muammosi bilan yashayotgani ma'lum qilindi. Ularning taxminan 880 million nafardan ziyodi kattalar, 159 milliondan ortig'i bolalar ekani o'tkazilgan tadqiqot natijasida aniqlangan. Olimlarning ogohlantirishicha, ortiqcha vazn yurak kasalliklari, diabet hamda saratonning rivojlanishiga sabab bo'ladi. Daniyada ichimlik suvi turli toksinlar bilan ifloslangani aniqlandi. Mamlakatning qator mintaqalarida o'tkazilgan tadqiqotlarga ko'ra, suvda xavfli moddalarning miqdori ortib ketgan. Bu o'z o'rnida inson salomatligi uchun jiddiy xavf hisoblanadi. Shu sababli bayonotda vaziyatni yaxshilash uchun zudlik bilan zarur choralar ko'rilishi kerakligi qayd etilgan. Avstriyada bugundan boshlab yangi qoidalar ishga tushdi. Endi yuqori tezlikda harakatlangan avtomobillar musodara qilinadi. Ushbu mashinalar keyinchalik auksion orqali sotiladi. Shuningdek, ruxsat etilgan tezlik chegarasidan 30 km/soat oshirib avtomobilni boshqarganlar 150 yevro jarima to'lashadi. Qoidalarni takroran buzganlar uchun jarima miqdori 5000 yevrogacha bo'lishi mumkin. Qo'limizda Buknomi kompaniyasining Discover Tab 3 plansheti, u orqali ingliz, koreys, rus, arab, turk tillarini o'rganish mumkin. 12.8 raqamiga qo'ng'iroq qilib batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Bir necha yildan buyon chet tilini o'rganishga kirishgansiz, ammo natija bo'lmayapti. O'quv kurslariga borib kelish, qiyin so'zlarni yod olish hamda grammatika qoidalarini o'rganishdan charchadingizmi?
Unda bu muammolaringizga ushbu Buknomi tab planshetlar yechim bo'la oladi. Qo'limdagi planshet Android tizimida ishlaydi. 6 GB operativ va 256 GB doimiy xotiraga ega. Shuningdek, ikkita SIM karta va qo'shimcha xotira joylash imkoniyati mavjud. Planshetga maxsus Buknomi ilovasi o'rnatilgan. Uning yordamida siz 5 ta tilni, ya'ni ingliz, rus, koreys, turk hamda arab tillarini hech qanday qiyin grammatikalarsiz va so'z yodlashlarsiz mustaqil ravishda istalgan joyingizda o'rganishingiz mumkin. Agar siz ham chet tillarini qisqa fursatda va samarali o'rganishni istasangiz, hozirroq ushbu planshetlarni xarid qiling. Qaytgancha Buknomi planshetlarini 6 yoki 12 oylik muddatli to'lovga ham xarid qilishingiz mumkin. Xotin-qizlar bayrami munosabati bilan 15 martga qadar ushbu planshetlarni 10% chegirmada xarid qilishingiz mumkin. Hozirroq 12.58 qisqa raqami orqali buyurtma bering. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish mutlaqo bepul. Jurnalistika o'zi nima uchun kerak? Hukumat vakillariga ularning majburiyatlarini eslatib qo'yish, aholiga esa to'g'ri yo'lni ko'rsatish uchun biz ishonchingizni oqlash uchun doim harakatdamiz. Bugungi dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi, lekin unutmang bizni ijtimoiy tarmoqlarda markaziy TV sahifasi orqali ham kuzatishingiz mumkin. O'zingizni ehtiyot qiling. Salomat bo'ling. Markaziy TV.